dunyo uyg'ur quroltiy markazi organi qurultoy tarkibidagi har qaysi qiyrindosh tashkilotlarimizga ayrim ayrim holda uqtirish yo'llab ularni uyg'ur tebat xonkong mong'ul tayvan tashkilotlarini o'z ishchiga olgan ikki yuzdan ortiq tashkilotning birlishi bilan qurilgan ikki ming yigirma ikkinchi yillik bejing qishliq o'lim pikini boyqut qilish birlik sepi taribidin ikki ming yigirma ikkinchi yili birinchi oyning to'rtinchi kuni butun dunyo miqyosida bir tutash holda ilib beriladigan norozilik harakatlariga ok tipliq bilan ovoz qo'yishga Һәр кайсы алдагы уйгыр ташкилотларының рәисларыга юлланган ухтырышты монда дийилгән. Хөрмәтле ташкилот рәислары, уйгыр, Тибет, Хонконг, Монгол, Тайвань ташкилотларын үз ичхиге алган 200-дан артык ташкилотның берлеше белән

siyosiy faoliyatchilarimiz va aktivistlarimizni birinchi oyning to'rtinchi kuni o'zlari turishliq davlatlardagi olimpik komitetlarning yoki hukumat binolarining oldida bir tutash holda namoyish va axborot e'lon qilish faoliyatlarini uyushtirishga chaqirgan edi agar o'zingiz turishliq davlatlarning hukumatlari Beijing olimpikini diplomatiya jihatdan boyqut qilish qarori olgan bo'lsa namoyishni olimpik komitetlarining oldida navodi o'zingiz turayotgan davlatning hukumatı bayqut qarori olmagan bo'lsa u holda namoyishni hukumat yoki tashqi ishlar ministerligi oldida o'tkazsangiz bo'ladi har qaysi qarindosh tashkilotlarimizning mazkur chaqiriqqa qizg'in ovoz qo'yishga chaqirimiz va bu vaqtdagi planingiz haqida dunyo uyg'ur qurultiyga oldin javob berishingizni iltimos qilamiz hurmat bilan dunyo uyg'ur qurultiy germaniya hukumatidan 2022 ming yigirma ikkinchi yillik bejing irqiy qirg'inchilik o'lim fikini diplomatik boyqut qilishni talab qilish maqsadida ikki ming yigirma ikkinchi yili birinchi oyning to'rtinchi kuni dunyo uyg'ur qurultoyining uyushtirishi bilan berlinda keng ko'lamli yurish va birlashma namoyish o'tkaziladi namoyishchilar oldi bilan birinchi oyning to'rtinchi kuni atigan soat to'qqizda berlindagi mashhur branziburu darvozi oldida to'planadi va buyadin germaniya tashqi ishlar ministrligining binosi oldiga qarab yurish qiladi

parovuzi hisoblangan germaniya hukumatining toki hozirga qadar boyqut masalasi haqida iniq bir qarorga kelinmagan yani. lekin shu germaniya hukumatini boyqut qarori elishga undash va germaniya hukumatiga uy'ur erkiy qirg'inchiliqini yana bir qatim xotirlatish maqsadida bu qatimqi namoyishni o'tkazishga hozirnyotgan Germaniyanın her kaysi caylar diye şavatkan Uyghur kıyırındaşlarımızın veden işçi de halkımızın hakkı hürmeti üçün bir günlük keçip Berlin'deki namayışı ahtıplıq bilen katnışı çağırıdı işbada kaldı. Mionkın şerdeki kıyırındaşlarımızın Berlin'e apırış için kurultay terebirin məxsus abduğuz icarı ilindi ve abduğuz birinci ayının üçüncü günü keçti Mionkın'dan Berlin'e karab yolu namoyish haqida yanabu tafsiliy ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz dunyo uyg'ur qurultey markazi ishxonasining sekretari Erkin zunun apandi bilan bevosita aloqa qilsangiz bo'ladi telefon nomeri 0049 176 32 98 55 43 yaqinda dunyo uyg'ur qurultiyning boshlamchiliqida chatdalladiki uyg'ur tashkilotlari va ba'zi islom tashkilotlarini o'z ichiga olgan yuzga yaqin tashkilot birlashib islom hamkorlik tashkilotiga ochiq maktub yo'llab ularni sharq turkistondagi uyg'ur qirg'inchiligia sukut qilib turo chaqirandi mazkur birlashma ochiat g'arb matbuotlarining bo'lib islom matbuotlarining kuchlik deqqitini qo'zg'adi ki ba'zi islom matbuotlari bu ochiq maktubning to'liq tekstini ko'chirib tarqitish bilan birga uyg'ur erqiy qirg'inchilikqi xalqaro jamoatchilik tarafidan itirof qilingan va uyg'ur erqiy qirg'inchiliki amerika boshchiligidagi yatta g'arb davlati tarafidan rasmiy qabul qilingan bugungi kundami ya'ni ko'plagan islom allarinin xitoydan oladigan turlik naflarni deb musulmon sharqi turkiston xalqi duchar bo'layotgan erqiy qirg'inchilikqa sukut qilib keltliva xitoy hokimiyatining sharq turkistonda muqaddas islomga qarshi ilib beriayotgan dabsandichiliklarni ko'rmasgi silib kelyotan qattiq tanqid qildi bosh shtabi saudiya arabistonning jiddiy shardagi islom hamkorlik tashkilotiga hozir ellik yetti islom davlati a'zo bo'lib bularning ko'p qismi xalqaro minbarlarda xitoy hukumatining uyg'urlarni bostirishini qo'llag'anlii uchun tanqidlarga uchrab kelgan edi o'n sakkizinchi dekabr kuni dunyo uyg'ur qurultiyining to'r betida e'lon qilingan bu vaqtdagi ochiq maktubda aytilishicha ular uyg'urlarning logirlari qomilishi va zo'r tutqunga kiribdor bo'lishi haqidagi umumiy ahvolni yana bir qatim eskartib o'tgan Аркады Хытай хөкүмәтенең ислам динигә даир барча хадисларны, җümlәдә намаз окуш, сакал бурыт куюш, халал-харам төшенчәсе буенча yaşaş катарлыкларны терлелеккә баглап уйгырланы бастырып ятканлыкны ганы. Мәсҗидләрнең чик алып мусульманнарның чоскы гөше йеешкә мәҗбүрләнү ятканлыгыны бер-берлеп тилгә алып, Хытай хөкүмәтенең уйгырларга кылып ятканлары Аллаһкачаның 40нчелек дип җакарланды. Вакытты ки испатлар тагыдык төленеп итептү. Әмдиселәрнең буقدر зулмгы сүк ит килишләре maktubning oxirida ular islom hamkorlik tashkilotini xitoyning zulmiga sherik bo'lmaslikqa hamda haqqoniyatni yoqilib dunyo miqyosida o'zining izzat obro'yini amalga oshirishga da'vat qilgan ma'lum bo'lishicha bu ochiq maktubga malaysiya indonuziya tailand qatorliq joylardagi dongliq islom o'limo shundoqli dunyoning har qaysi joylaridagi mutlaq ko'p qism uyg'ur tashkilotlari birlashib imzo qo'yg'an 2018 ming yili qurilgan kunidan tortib uyg'urlarni izchil turda qo'llab kelayotgan turkiyadagi asoslik o'qituvchi partiyalardan ii e partiyasi tarifidin yaqinda turkcha, xitoycha uyg'urcha va inglizcha to'rt xil tilda hozirlanib e'lon qilingan xitoyning uyg'ur avtonom rayonidagi kishilik huquq aa nomli cho'ng hajmlik dokloti xitoy hukumatining qattiq noroziligini qo'zg'adi Доклад илан кылынган ден келли Хитаинын Анкарада туруштук баш элчиханасы ижтимаий тарат кула аркылы кайтырган инкасыда Шинжаң маселеси бүтүнлей Хитаинын ички маселесидир. Ар кандай бир тошкы күчнүн орлышшыгы рұхсат кылмайбыз деп билдирди. Е партиясының раиси Мэрал Ақшанар ханым Хитаинын Анкарада туруштук элчиханасына каттык радия кайтырып мындай деди. Кишилик укук, адиллик дегенлигим үчүн Хитаи мени каттык айыпты. Шарк Туркстанлыкнын ар созган колуңну тат дегенлигим үчүн Хитаи biz Xitoydan va xitoyning turkiyadagi til biriktirguchilaridan qo'rqmaymiz biz xitoyning bexatarligini zamin butunligini bahona qilib turib uyg'ur qarindoshlarimizga elib beoan yo'q qilish siyosatiga qarshimiz biz faqat uyg'urlar bizning qarindoshlarimiz bo'lganligi uchun emas xitoy sharq turkistonda insoniyatga qarshi jinoyat sodir qilayotgan bo'g'ashqa qarshi chiqivoti miz e turkiya parlamentida 36 parlament a'zosi bor bo'lib hozirgi qadar ular turkiya parlamentida uyg'urlar masalasini patbot -pat kun tartibiga epganmoqda i e partiyasi o'n to'rtinchi dekabr kuni xitoyning uyg'ur abdunomr kishilik huquq tabsandihlik nomliq doklotining yo'rugliqqa chiqqanligi munosabati bilan anqarada nihoyata chong murosim o'tkazgan murosimga ko'plagan davlatlarning diplomatlari chatal televiziya va gaztlarning turkiyada turishliq muhbirlari siyosiy partiyalarning rais va muovun raislari parlament a'zolari shundaqli ii e partiyasining raisi marol oqshanar xonim qatorliq kishilar ishtirok qilgan va murosimda to'rt xil tilda tayyorlangan mazkur doklot to'nishtirilgan edi ii partiyasi raisi marol oqshanar xonimning yo'l yo'rig'iga binoan 6 mutaxassis xitoyning uyg'ur abtunom rayonidagi kishilik huquq tabsandichiliki nomli doklotni tayyorlash uchun 13 davlatdiki ellik uch nafar sharq turkistonlik bilan suhbat o'tkazgan bu 53 uch nafar kishining qirq ikki nafari uyg'ur o'n to'qqiz nafari oyol olti nafari bo'lsa jazo logeri shoi deyishgan 40 kishi bo'lsa jazo logarga tashlangan kishilarning urug' tuqqonlari deyishgan mazkur doklatda bularnin onlaqanlarga asoslanib shundaqli birlashgan davlatlar tashkilotida 1948 ming to'qqiz yuz qirq sakkizinchi yili qubul qilingan erqiy qirg'inchilikning oldini ilish ahdinomisida ko'rsatilganlarga qarab xitoyning hozir sharqi turkistonda ilib berotanlari dal eriqiy qirg'inchilik ishganligini o'ttirg'i qo'yg'an yaqindan bu buyon xitoy hukumatı butun dunyo miqyosida Bo'libmi Sharq turkistonda amerika boshchiligidagi g'arb davlatlariga qarshi keng ko'lamli tashviqot urushini kuchaytirgan xitoy xabarlaridan ma'lum bo'lishicha 18 dekabrdan boshlab Sharq turkistondagi atalmış Xinjiang universiteti Xinjiang tibbiy universiteti Xinjiang pedagogika universiteti qashqar universiteti qatorliq universitetlarning uyg'ur o'qituvchi va o'quvchilari safarbar qilinib amerikaga qarshi keng ko'lamli siyosiy tashviqot urushig'a so'rab kirilgan universitetlarda echilgan bu xil yig'in va suhbatlarda sharqi turkistondagi eri qirg'inchilik va majburiy amgah masalasi inkor qilingan shundaqla Amerika boshchiligidagi g'arb davlatlari va xalqaro kishilik huquq tashkilotlarini xitoyga qarshi kuchla deb otab hujum qilingan isboda beldirishga majburlangan o'qituvchi o'qiquvchilar o'z notuqlarida amerika boshchiligidagi g'arb kuchlari erqi qirg'inchilik va majburiy amgak degandek yolg'on tuhmatlarni o'ydirib chiqadi rayondiki har millat xalqi kompartiyaning rahbarligida ish fursatlariga erishib baxtlik yashamoqda ta deganlarni ta'kidlagan vaziyat analizchilari va bir qism uyg'ur faoliyatchilarining bildiruvchi xitoyning bu qidimqi tashviqot urushi amerika boshchiligidagi bir qism g'arb demokratik davlatlari xitoyning uyg'urlarga qaratgan bostirishini erkiy qirg'inchilik va insoniyatga qarshi jinoyat deb bekitgandan keyin yanamu kuchaygandishgan bo'libmi yiqinda uyg'ur majburiy amgikining oldini ilish qonun loyihasining omarika ovon palatasi bilan kengash palatasida yuqori ovoz bilan ma'qullanishi xitoy hukumatini bu xil kang ko'lamli tashviqot o'rishi ilib berib o'zini oqlashga majbur qilgan shi zan davrida xitoy kompartiyasining uyg'urlog'i yurgizgan erqi qirg'inchilik siyosati xong kongda demokratiyaning chekinishi qatorliq sabablar tufayli amerika boshchiligidagi g'arb demokratik davlatlarning xitoyni ayblash va tanqidlash chovqonlari kuchaygan Бұның нәтижесі де Қытайды Қытай милләтчілікені чықшыған, Америке дүшмеліке тәшіғаты қайдыдың әуі чыққан. Өрметкі өрім әлі. Ёғұрды дүния ұйғыр құрылты ет оры телевизиясы күнділік қабарлар программысыны дек қытауын ағы Кен қытымық программыз көрі шайлы. Көрі шайлы. Көрі ш